assalomu alaykum men jahongir muhammad bugun siz bilan o'zimni anchadan buyon qiynab e, yurgan bir masala haqida gaplashmoqchiman bilasiz agar biz bugun shoirlarni ro'yxatini qilsak ya'ni yaxshi shoirlarni ro'yxatini qilsak ikki yuzdan oshib uch yuzga yetib qolishi mumkin agar buyuk navoiydan boshlasak undan ham ko'p bo'ladi ya'ni nihoyatda ko'p go'zal uslubda yozadigan juda chuqur ma'nolarda yozadigan shoirlarimiz bor mayli tarixni uzoq nuqtalarini qo'yib turaylik yaqin nuqtalarda sovet davrida ham bo'lgan juda haligi yuraklarimizni ezib larzaga soladigan she'rlar yozadigan shoirlar bo'lgan karimov davrida ham bor edi bugun ham bor masalan ko'plariga haykallar qo'yganmiz ko'plarini nomida maktablar bor ko'plarini ulug'laymiz va aytamizki ijodkorlar inson vijdonining memorlari deymiz mana shunday memorlarimiz nihoyatda ko'p yozuvchilarchi yozuvchilarni ham agar ro'yxatga olsak shoirlardan qolishmaydi nihoyatda yaxshi narsalar yozgan buyuk yozuvchilarimiz ko'p buyuk deymiz ularni agar ularning yozganlarini o'qib tongga qadar uyqularimizdan voz kechib ko'zlarimizdan yosh oqizgan oqqanini hisobga olsak demakki zo'r yozishgan ularni kitoblari asosida olingan filmlarni uxlamasdan ko'rganlar qancha teleseriallarni boshqa aytamizki nihoyatda zo'r zo'r narsalar yozishgan to'g'rimi endi san'atkorlarchi oho bizni qancha buyuk san'atkorlarimiz u qadar dilbar ovozlar u qadar dardkash dardli ovozlari bo'lgan san'atkorlarimiz bor ular sovet davrida ham iyak davrida ham bugun ham agar ular qo'shiq kuylasa agar cho'ntagimizda bir miri qolmagan bo'lsa ham yo'lini topib borib konsertlarni ko'ramiz qanchadan qancha odamlarning qalbi erib ko'zlariga yosh keladi yodlab aytib yuramiz ertalab tongdan xirgoyi qilamiz ba'zan kechgacha qanchadan qancha jurnalistlarimiz bor buyuk deydiganlarimiz bor katta katta masalalarni ko'taradiganlar bugun qanchadan qancha blogerlarimiz bor juda nozik nozik masalalarni ko'taradilar rassomlarni aytmaysizmi qanday go'zal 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 asarlar bitadilar agar gap dindan ketsa buyuk din peshvolarimiz bor sovet davridagi diniy idorani boshliqlarini ham buyuk deymiz undan keyin karimov davridagilarni ham buyuk deymiz bugungilar ham buyuk deymiz demakki ular islomni juda yaxshi biladilar dinni yaxshi biladilar chuqur biladilar deymiz har bir davrada har bir ko'rsatuvda televizion ko'rsatuvlarida radio eshittirishlarda ularni ovozlarini eshitsak shunday boshimizni egamiz to'g'rimi sel bo'lib sel bo'lib tinglaymiz ma'ruzalarni eshitganda suyaklarimiz muzlab ketadi hattoki ba'zan eshitamiz tinglaymiz qarang yani shunchalik buyuklarimiz nihoyatda ko'p qaysi bir sohani olmaydi qaysi bir sohani olmaylik matbuotga qaraysiz televizorga qaraysiz hamma yoqda buyuklar qarang endi bir olimlarni o'zini oling ehhe fan doktorlarimiz son sanoqsiz o'zbekistonda akademiklar ularni tarjimalarini o'qib yoqamni ushlab qolaman hayratga tushaman buyuk buyuk kashfiyotlar qilishgan lekin hammasini umumlashtirib kelib turib o'ylab qolaman nima uchun shunchalik buyuklarimiz bor bizni aqlimizni charxlaydigan asarlar ilmiy ishlar bizni ongimizni tozalaydigan yozuvlar chizuvlar bor qanday she'rlarni yod olib aytamiz qanaqangi bir buyuk satrlar deymiz kerak bo'lsa shekspirni bir tiyinga olmaymiz o'zimizning buyuklar falonchi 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 deymiz to'g'rimi san'atkorlarni endi qo'yavering g'arbning g'arb san'atkorlarini oldida biznikilar ohoh qanday oh. go'zal qanday shirali ovozi bor bir paytlar san'atkorni kamsitishgan bo'lsa bugun oila yo'qki bolasi san'atkor bo'lishni istamasa bugun o'quvchilar orasida qaraysiz nihoyatda ko'plari she'r yozadi she'r yozmagan odam kam bugun kitob yozmagan odam kam bugun ilmiy ish qilmagan odam kam tibbiyot sohasini qarasangiz agar o'lganda bilib qolasiz qanchalik buyuk olimlar bor ekan tarjimayolni shunday ko'rib hayratda qolasiz dunyoni biror joyida shunday bir buyuk odamni topolmaysiz hattoki ichki ishlar sohasini oling gap ketsa ne ne generallarni ko'rasiz voyboy tartib intizom deysizmi inson huquqlarini ta'minlab berishmi hammasini bajargan bo'ladi rostdan ostida prezidentni imzosi turadi o'lgan paytida agar taziyanoma bildirilganda butun kazo kazokazolarning ismi turadi buyuk inson edi buyuk mamlakatning buyuk insoni edi deyiladi rahbarlarni aytmaysizmi qanchadan qanchani men hayratda qolaman ba'zan qoraqalpog'istonni rahbari vafot etdi ta'ziyani o'qib chiqdim dunyoni biror joyda shunday rahbar yo'q ekan deb o'ylaysiz yoki bosh vazir o'rinbosari mana vafot etdi xudo rahmat qilsin o'qidim hayratda qoldim samarqandda ham hokim bo'lgan ekan samarqandliklar ham aytyapti nihoyatda zo'r haqiqiy tashkilotchi edi haqiqiy rahbar edi deyishyapti boshqa sohalarni ham oling qaysi bir sohani oling bizda faqat buyuklar mana shunday katta potensialimiz bor ekan bu ya'ni adabiy ilmiy ijtimoiy sohalarda aytyapman men endi boshqa sohalarda qo'yavering dehqonchilikda olsangiz qanchadan qancha qahramonlarimiz bor ey dehqon bobolar deymiz ordenlari taqib qo'yganmiz qancha paxtani yetishtirgan boshqani qilgan juda zo'r mehnatkash shunday ulug' ya'ni yerning tilini tushunadigan yerning dilini anglaydigan bobo dehqonlarimiz bor deymiz to'g'rimi yo noto'g'rimi to'g'ri qolgan sohalarda ham ishchilar sohasi qanday ishchilarni ulug'laymiz o'qituvchilarni qanchalik ulug'laymiz mana shifokorlarni qanchalik hozir ulug'laymiz hammasini intellektual bir yetuk doira deymiz bularni agar shularni hammasini bir joyga olib keladigan bo'lsangiz menimcha birorta mamlakatda shu qadar kuchli potensial yo'q kitoblarini ular yozgan kitoblarni ko'rsangiz shunday chiroyli asarlar yoziladiki dilingiz o'rtab ketadi faxr tuyasiz o'zingizda iftixor tuyasiz o'zingizda lekin mana shunaqangi bu boylik bu juda yam katta boylik man yer ostida oltinlar deyapmizku yer ustida de, yana qanaqadir boyliklar tog'larni ostida boyliklar ularni million baravari bu juda katta boylik ilmiy boylik bu eng katta boylik ammo lekin natijaga qarasangiz nolga teng nimaga meni mana shu narsa juda qattiq hayratlantiradi albatta endi ko'pchilik aytisadi nolga teng emas endi men nolga teng deganimda bu yerda dunyoning bugungi shiddatli odimi bilan solishtirganda masalan o'zbekiston hali ham o'n besh o'n oltinchi o'n to'rtinchi o'n uchinchi asrlardagi holatlarni ko'rasiz ho'p ana o'n to'qqiz ham deylik keling yigirmani boshi ham deylik lekin baribir orqadamiz ro'yxatlarga qarasangiz hamma sohalarda eng orqada vaholanki renessans deyapmiz birinchi renessans qachon bo'lgan ikkinchisi qachon bo'lgan bilmayman bilganlar bo'lsa menga aytadi kimlardir aytadi birinchi renessans arablar kirib kelgan paytda keyingi davr <günçü> renessans amir temur davri lekin amir temur davrida ham madaniyat qisman rivojlangan ammo lekin buyuk kashfiyotlari bilmayman ulug'bekdan boshqasi yana qanaqa kashfiyotlar qilgan ulardan xabarim yo'qu har xilda demak kimlargadir o'sha narsa ikkita renessans bo'lishi mumkin ammo dunyoni o'zi renessansi bor dunyoda renessans deganda boshqa narsa tushuniladi bizda hmm. endi balki kim biladi karimov davri ham bitta renessans bo'lishi mumkin kimningdir nazarida chunki karimovni haykallari hamma joyda qo'yilgan karimovni nomi berilmagan joy yo'q demak u ham mana bir katta ilmiy potensialning mazmuni lekin nol demaylik besh deylik keling nima uchun shuncha katta nima besh foizga teng nega natija yo'q mana shu meni o'ylantiradi shuncha buyuklik gapirilib turilganda buyuklik aytib turilganda buyuklik ko'rsatib turilganda bu tomonda ham buyuklik bo'lishi kerak edi mana shu natija nima uchun bir qishloqdagi mamoy agar shu gaplarni eshitsa işte kuladi nega nega million odam sarson sargardon non qidirib yuribdi nima uchun nega masalan biz ularga yo'l ko'rsatyapmizku yo'l ko'rsatayotgan bo'lsak shuncha kitoblar yozilayotgan bo'lsa shuncha hali vijdonimizni charxlab beradigan asoslar yaratilayotgan bo'lsa nima uchun natija yo'q hamma kitob o'qi deydi to'g'rimi prezident aytadi kitob o'qi deydi bosh vazir aytadi kitob o'qi deydi san'atkorlar aytadi kitob o'qi qo'ltig'iga shunday qilib maktablarga borgani esingizda bo'lsa kerak yozuvchilar hammasi shikoyat qiladi odamlar kam o'qiyapti o'qinglar deydi hammani uyida kitob mana meni ham uyimda to'la kitob kimni uyiga qarasangiz kitob biz kitobsevar xalqmiz kitobsiz yashay olmaymiz kechqurun ikki uch sahifa o'qimasam yota olmayman mana shunaqa xalqmiz lekin nimaga natija yo'q ana shu narsa odamni o'ylatadi kimlardir aytadi diniy savodmiz ye unaqa emas facebookda shunday ochganimdan diniy masalalar boshlanadi toy yopgunimga qadar bizda bu qanchadan qancha e, dinni shunday ham u tomondan ham bu tomondan tushuntirib beradiganlar bor yoshlar orasida ham yani bugun nihoyatda ko'p juda ko'p dinni tushuntirib beradiganlar qorilarni aytmaysizmi endi nihoyatda go'zal qilib o'qishadi men o'zim ham hayratda de qolaman demak dindaham unaqa bir kamchilik joyimiz yo'q biror bir mana shu nimalardan yo'q ammo lekin genimiz buyuklardan keladi qancha qancha buyuklarimiz bor ehe sanasangiz dunyoning ilmiy ildizi o'sha yerda shu qadar chuqur yildiz shu qadar baquvvatki u hali yana million yillar yashaydi million yillar ham aytiladiki al jabr al xorazmiy ibn sino beruniy vakazo va vokazo va va ammo lekin shularning yurtida yana shunday potensial bor natija yo'q ana shu meni hayratga soladi nega bunday? yo biz buyuklar deyotganlar <laughs> buyuk emasmi yo'q <laughs> toshbo'ron <laughs> qilishadi meni unday deya olmayman qani bir buyuk yozuvchi shoirlardan birortasini buyuk emas deb ko'ring toshbo'ron bo'lasiz demak ular buyuk yoki boshqa hammasi o'zi nimasida bir o'zi buyuk deb hisoblaydi hammasi hammasi o'zini aqlli deb hisoblaydi hech kim ahmoq deb' o'zini man ham o'zimni ahmoq deb hisoblamayman siz ham boshqa ham boshqa ham hammamiz aqlli deymiz kim biladi balki shu aqlimiz nihoyatda chuqur chuqur joylarga boryaptimi hech kim odamlar qonun bilan ishlayotgan paytda biz qonunni orqasini ko'ryapmizmiyo topolmayman hech sababi nimada nimaga mana shunday nega masalan demokratiya desangiz shu nomi demokratiya bo'lgani uchun darrov qarshi chiqiladi haligi xalq hokimiyati desangiz bu xalq hokimiyati demokratiya yo'q deydi demakki xalqqa qarshi chiqyapti xalqning hokimiyatga kelishini istamaydi ko'pchilik shuni qo'llaydi o'ylaydiki ha demokratiya deydi bu bachchavozlik geylik yana bir nima yana bir nima xuddiki bu narsalar bo'lmagandek o'sha biz buyuk deyayotganlarni asarlarini o'qisangiz o'sha paytda yozilgan ibn sinoni mana to'rtinchi tomini olib ko'ring o'sha paytda bo'lgan bu narsalar u paytda de demokratiya bo'lmaganku lekin bachchavozlik ham bo'lgan boshqasi ham hamma nimalar bo'lganbu demokratiya bilan aloqali joyi xalq hokimiyati bilan aloqali joyi yo'q ammo lekin biz aqllimiz qanday qilib suvni oldini bog'lashni bilamiz ya'ni juda buyuklashib ketdikda menimcha ayniqsa bizni rahbarlarimiz eng buyuk odamlar qani bir gapirib ko'ring toshbo'ron qilishadi tanqid tanqid qilishda ham juda yam ustamiz ma men o'zim ham tanqid qilaman faqat ammo lekin maqtashni ham qotiraman ammo ataylab maqtamayman shu paytlarda ayniqsa keyingi 25-30 o'ttiz yilda ataylab maqtamaslikka harakat qilaman sababi maqtov judayam ko'pda hammasi maqtov bo'lib ketsa tarozini bir tomoni og'ib ketadi chapparosta bo'lib ketadi hech bo'lmasa bir tomonni sal ozgina ozgina bosib turaylik degan niyatda maqtov qilib maqtovga tanqid qilib turaman shunday tanqidchilar ham anchagina bugun tarozi sal sal kelyapti mana shunday ammo lekin shunday qo'yib yuborsa ketdi lekin aytishadiki maqtama tanqid qilma deymiz men aytaman maqtama ular aytadi tanqid qilma o'rta yo'l topolmayapmizmi yoki o'rta yo'lda qolib ketdikmi yo hamma tanqid qilishga o'tib ketdimi yo hamma maqtovga o'tib ketdimi nima bo'ldi bizga mana shu narsa meni juda qattiq o'ylatadi aytishadiki mana bir yigit menga bugun shu bu kungi xat bugun yozibdi xitoydan o'zbek yigiti o'sha yerda o'qir ekan iqtisod sohasida shu yozyaptiki siz vatanga qaytish haqida ko'p gapirasiz balki ketish haqida ko'p gapirish kerakdir mana yahudiylar dunyoga tarqalib shunaqangi buyuk odamlar bo'lib ketdi mana bizdan ham alisher usmonov boshqalar boshqalar mana qisqa vaqtda shunaqa boylar bo'lib ketdi dunyoga chiqib shunaqangi boy bo'lib ketsak balki ko'tarilar ko'tarilib ketar xalqimiz degan fikrni olg'a surayapti ammo lekin dunyoga ham mana o'ttiz yildan buyon chiqdik biz qayerga borsak baribir o'sha o'zbekcha yashaymiz qonunlarni orqasini ko'ramiz devorni orqasini ko'ramiz ya'ni juda ham suvga qarasak dengizni tubini ko'ramiz <laughs> osmonga qarasak oyni narigi tomonini taxmin qila olamiz quyoshni qo'yavering quyoshni shunday olib cho'ntakka solib qo'yamiz pulga aylantiramiz sharaq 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 ilm ol deyishga odam bugun tili bormay qoldi chunki qarasangiz hamma ilmli ammo lekin nega nega natija yo'q shu haqida bir o'ylab ko'rdingizmi agar men aytgan narsalar sabab deydigan bo'lsangiz mayli unda indamang ammo lekin asosiy bir sababni topa bilsangiz asosiy bir nuqtani topa bilsangiz iltimos sizdan iltimos menga yordam bering menga mana shu muammoni ochishda mana shu sababni topishda iltimos yordam bering men maktublaringizni kutaman nega bu qadar buyukmiz ammo natija yo'q sog' bo'ling salomat bo'ling men jahongir muhammad e'tibor uchun rahmat har kun boringiz bo'lsin xudoyoringiz bo'lsin xayr